Bugün 11 ayının 12 günü. Bugün bizni bizge qaytırgan, bizni bizge bildirgen, bizni dunyoga tunutgan bir gün. Bugün Sharq Turkiston Islom Cumhuriyeti 2 qitim qurilgan bir gün. Bugün Xitoylarning Sharq Turkistonni yutib olish ham xiyoli, manguga bitkit bo'lgan jangovar ajdodlarimizning jihad ruhi, tiz pükmez iradesi özünü namayan qilgan, haqqoniy davoyimizning mustahkam asosi yaratilgan bir gün. Bugün yalğız bizgile emas, belki bütün İslam dünyasına nisbeten mu acayip manidor, g'albilik bir gün. Çünkü xilafet yıkılgandan keyin dünyanın ataqlıq İslam mutafakkurlari İslamның dövlət qarışını ve siyasi nazariyesini tunutuşni yeniden başlagan aşu mezgillerde Sabit Damollam rahimahullah başçılıqidagi ulug' rahbarlarimiz 1933 yılı, rahmatlik Ali Xon Tören başçılıqidagi mujohidlarimiz 1944 yılı dal mushu 11 ayning 12 günü dünya tarixida tunji qitim İslam Cumhuriyetini amaliy qurib chiqqan bir gün. Demek bugün itiqad tushunchimizning ve milli tariximizning miraji yaratilgan bir gün. Bugün dünya tarixidagi tunji İslam Cumhuriyeti, yani Sharq Turkiston İslam Cumhuriyeti 2 qitim qurilgan bir gün. Biz mushu bugunimizning iftixori bilan hozirmu beshimizni tik tutib dunyoga mag'rur qariyalaydigan bir kun. Ammo kunning chiqishini tong atqanlik deb biladigan kishilarimizga nisbatan bugunmi xuddi tunugungidekla oddiygina bir kun. Chunki bugungi bo'lgan qoyillik va iftixorlik tuyg'ularini, shundaqli qutlug'lash va hayajonlanish hissiyotlarini bayramlıq kiyimleri bilen qo'shib orqada qatlab qo'ygan, tunugungi kir kiyimler bilan asnigan holda bugungi qadam qo'ygan undaq hissiz kishilar tong qarag'usidan iboratdir. Bugunning iftixori, bugunni qadrlagan va bugun bilan iftixorlanishni ham iftixorlantirishni bilganlarga mansubdir. Bugunni unutmagan va unutildirmaganlarga mansubdir. Bugün bizga nisbatan go'yo bir quyosh ve ayni ko'k bayrog'imizdagi oy yulduzning o'zi. Bugün bo'lmagan bo'lsa, tunlar bitmas, zulmatlar yo'rimas, inqilob yo'limiz o'zimizga ro'shan bo'lmas edi. Shundoq bugunni tushuntirishga, bugunni anglatishga, bugunni so'zlab berishga so'zimiz yetmaydi. Tilimiz ojizlik qiladi. Gerçi bugunni kuylash, bugunni yezish bizga nisbatan eng qutlug' ulug' ish bo'lsa-mu, lug'atlar olamida bugunni yezishga harf yetmaydi. Ko'zimizning qorisini qalam qilib, qalbimizning butun qonlarida bugunni yozsak-mu, yanada uning ma'nosi to'liq ifoda topmaydi. Chunki bugunning o'zida bir poyonsiz ma'no, milyonlagan shahid otalarimizning qalb qonlarida putgan tantana. Afsus, tariximizdagi bu ulug' bugunimizni, bu ajoyib ilohiy rahmatni tezli qo'ldan ketkizib qo'ydik. Har 2 qitimqi mustaqillik bayramimizni uzungacha tantana qilolmadik. Hatto butun islom dunyosi uchunmi eng buyuk g'alaba bo'lgan ashu bugunni barpo qilguvchi Sabit Damollam rahimahullah va rahmatlik Ali Xon Tören qatorliq rahbarlarimizni tuzukkina qadrlaganmidik.
ularning shuncha yillardan beri ko'milib yotgan asarlarini, ilm, hikmat, nazariya durdonalarini, din va dunyo qarashlarini boshqa tillarga tarjima qilib, dunyoga tunutish u yoqda tursin. Hatto o'zimizmi joyida tunib yetalmadik. As xotirlarimizda ashu buyuk qurg'uvchilar muxiralashdi va ashu ulug' bugunimiz muxiralashdi. Bugunimiz kimlargadir yo'lanchuk, takkiga aylanib qolgan bo'lsa, yana kimlarningdir xohlagan do'konda xarajat qiladigan yonchuqidagi naq parcha puliga aylandi. Mana amdilikda yo yig'lashni, yo kulishni bilmay, ashu bugunni xotirlamoqdamiz. Ashu bugunni seg'inmoqdamiz. Ashu bugunga talpinmoqdamiz. Chunqur hasrat bilan ashu bugunni chaqirmoqdamiz. Ammo milliy tariximizning miroji bo'lgan ulug' bugunimiz bo'lsa, bizga ichinib nola qilmoqda. Xuddi Turkiya shoiri aytgandek, bayroqni bayroq qilgan ustidagi qondur, tuproq agar jon berguchi bo'lsa vatandur, deginicha vijdonimizga xitob qilmoqda. Ashu bugunimizni qaytadan qaytirib ola olishimiz uchun bizni qon berishga, jon pido qilishga chaqirmoqda. Bugunimizni qaytadan qurib chiqishdan iborat ham diniy, ham milliy birdan bir mas'uliyatimiz ustida birlikka kelishga, nafratning qing'ir barmoqlarida ilonguch uchmaslikqa, jumladan bizni yangi boshdan biz bo'lishga chaqirmoqda. Ey mehribon Parvardigorimiz, bizni ashu ulug' ajdodlarimizning iziga haqiqiy varislik qilib, 3-qatimliq 11-oyning 12-kunini yorita oladigan, uni mangulik mustaqillik bayrami sifatida kelgusi avlodlarga meros qoldira oladigan vafodor avlodlardan qilg'aysan. Amin.